Andijon City. O'z nomi bilan bu ulkan hudud yana bir necha yillardan so'ng viloyatimiz qolaversa vodiyning eng ko'zga ko'rinarli yirik shaharlardan biriga aylanishi hech gap emas. Viloyat rahbari ta'biri bilan aytganda, ushbu joyda qad rostlayotgan har bir inshoot o'zgacha ko'rinishga ega bo'lishi bilan birga, keyinchalik bu yerda yashovchi aholining yashash sharoiti yuzasidan qulayliklar hamda binolarning xavfsizligi va ko'p qavatli uylarning yer osti qatlami mustahkamligi jihatlariga qat'iy amal qilgan holda qurilish hamda bunyodkorlik ishlari olib borilishi eng birinchi o'rindagi masaladir. Ayniqsa hozirgi qurilish jarayonlarida quruvchilar bilan yuzma-yuz suhbatlar o'tkazilib, binolarni barpo etish mobaynida o'zlarining hayot xavfsizligi borasidagi tushunchalar va targ'ibot ishlari Andijon tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari hamda biriktirilgan inspektorlar tomonidan kunda-kun orib o'tkazib kelinmoqda. O'tgan yilga qaraganda bu yil belgilanmagan joylarda cho'milayotgan yoshlarimiz ancha kamayib bormoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Yaxshiki, mutasaddi tashkilotlar, xususan televideniye va radio orqali aholiga yetkazilayotgan namoyishlar qolaversa, ota-onalar hamda mahalla fuqarolari orasida olib borilayotgan tashviqot ishlari joylarga yetib borayotgan bo'lsa ajab emas. Yoz fasli kelishi munosabatan ob-havoni keskin isishi kuzatilmoqda. Shu munosabat bilan aholi o'rtasida cho'milishga bo'lgan ehtiyoj keskin ortmoqda. Shu munosabat bilan aholiga murojaat qilib qolamizki, taqiqlangan joylarda cho'milmaslikni tavsiya qilamiz. Shuningdek, yozgi ta'til davrida farzandlarimizni nazoratsiz qoldirmaslik, belgilanmagan joylarda cho'milish uchun yubormaslikni so'rab qolamiz. Shuningdek, havoni keskin isishi natijasida aholini sovutgichlarga bo'lgan ehtiyoji ortadi. Shu munosabat bilan aholi xonadonlarda, xizmat joylarida, ish joylarida elektr energiyasi bilan bog'liq bo'lgan sovutgichlardan foydalanishda xavfsizlik qoidalariga amal qilishlarini so'rab qolamiz. Lekin ko'za kunda emas, kunida sinmasligi uchun odamlar ko'p to'planadigan suv havzalarida ham tuman favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari tushuntirish ishlarini kanda qilmayaptilar. Zero bir falokatni bartaraf qilgandan ko'ra uni oldini olgan yaxshiroq.